trek mening bilishimcha dedi subut sizni baribir sud qilishadi albatta men arslon bilan birgalikda sizga beriladigan jazoni yengillashtirish uchun qo'limizdan kelgan yordamni beramiz darvoqe marhum solim amarasulov qilgan jinoyatlar bo'yicha alohida tergov olib borilayotgan edi u endi yana ham cho'zilsa kerak ming rahmat sizga subut aka dedi abdu endi menga ruxsat mayli yaxshi boring dedi subut gapining oxirida lekin ertalab vaqtliroq turib ketsangiz ham bo'lardi alla allamahal yurmasdan yo'q endi ketaverganim ma'qul abdi eshik tomon yurdi keyin to'xtadi yerga qarab bir zum o'ylanib turdi chamasi aytilmagan to'g'rirog'i gapi bor edibut sezdi gapiring deb qistamadi indamay qarab turdi abdi oxiri jur'at qildi shekilli o'girilib yana bir gapim bor lekin bu gapni afifa bilan maslahatlashmasdan aytyapman u bilan biz yaqin munosabatda bo'lganimiz yo'q u garchan sizga talog'imni bering deb xat yozgan bo'lsa da bizlar shunchaki aka singildek bo'lib yurdik agar shu gaplarimga ishonsangiz agar afifani kechira olsangiz uni qaytarib olib kelish harakatini qiling u sizni faqat sizni yaxshi ko'rar ekan men bunga ishonch hosil qildim u sevgisiga sodiq qolgan har qanday sharoitda u zohidiyga ham sizni deb sizni qutqaraman deb rozilik bergan o'sha kuni ham u sizga xiyonat qilmagan afifa umuman boshqacha ayol men unday ayolni umrimda ko'rmaganman subut indamadi abduham undan o'z gaplariga darhol javob kutmayotgan edi shu bois indamasdan eshikdan chiqdi subot darvoza darchasini ochib abdini tashqariga chiqardi qo'lini qisib xayrlashar ekan omadingizni bersin dedi dediyigrma to'rtinhi subot abdini kuzatgach tongga qadar mijja qoqmadi yigitning so'nggi gaplari quloqlari ostida tinimsiz jaranglar subot, nahotki nahotki shunday de bo'lsa deya bu gaplarga o'zini ishontiraolmas shu bilan bir qatorda o'sha so'zlar ta'siridan sira qutula olmasdi faqat bir narsaga ya'ni afifaning boshiga nimaiki savdo tushgan bo'lsa hammasiga uni majbur etishganiga u so'zsiz ishonardi chunki u bilan sevishib qisqa muhlat bo'lsa-da birga yashab fe'l atvorini obdon o'rganib uni himoyasiz ojiz va ayni paytda sodda ishonuvchan ekan haqida aniq ravshan tasavvur hosil etgandi mudom o'ylardiki uning baxtsizligiga eng asosiy aybdor shahina xonim endi o'ylay boshladi uning asosiy sherigi Muqimxonov va u ham qachondir shuning uchun javob berajak ayni shu damda bahorning salqin g'uborli tongi otayotgan lahzalarda ham u afifa haqidagi ma'yus xayollarini muqumxonov xususidagi ana shu sokin va shafqatsiz hukm bilan tugatdi shubhasizki u bir necha kundan keyin arslon bilan abdi haqida gaplashish asnosida davrbek Muqimxonovning fojali vafot etgani haqidagi xabarni eshitishini hali bilmaydi bilgach esa vo ajab o'sha kuni sahar chog'i ko'nglim sezgan ekan a deya hayrat ichra lol turib qoldi suvda endi yana ancha orqaga surilsa kerak deb so'radi subut aksincha endi tezlashadi dedi arslon chunki deyarli hamma narsa oydinlashdi abdiga yengilroq jazo berilishiga umid qilsa bo'ladimi ishqilib deb so'radi subut hozircha bir narsa deyishim qiyin lekin umid qilish mumkin hamisha har qanday sharoitda umidni uzmaslik kerak darvoqe solning qamoqdagi sheriklari uning buyrug'i bilan abdiga ikki marta suiqasd qilinganini tasdiqlab turishibdi ular soli o'lmaganda abdini baribir o'ldirar edi deyishyapti har holda abdining gunohini sal bo'lsa da yengillashtiradigan holatlar bor lekin nima bo'lganda ham uning qasddan odam o'ldirganini oqlash qiyin axir o'z jonini asrash maqsadida zaruriy mudofaa degan tushuncha ham mavjudku keling hozircha ehtimollar nazariyasi bilan shug'ullanib o'tirmaylik sud hammasini inobatga oladi albatta siz yaxshisi bizga bir masalada yordam bering qanaqa masala ekan afifa zokirova sudda guvoh sifatida qatnashishi kerak abdi uning manzilini aytishni xohlamayapti agar siz uni chaqirtirsangiz ma'qul ish qilgan bo'lar edingiz men ham uning manzilini bilmaymanku abdi aytmadimi sizga aytmadi ochig'i men o'zim so'ramadim chunki o'sha lahzada bunga tayyor emasdim endi tayyormisiz u holda sizni abdu bilan uchrashtirishim mumkin endi menga ham aytmasa kerak qolaversa qo'ying shu ishdan meni soqit qiling iltimos xohlamasangiz mayli nima ham derdim lekin biz uni interpol orqali qidirtiryapmiz tez orada topilib qolsa ham ajab emas lekin siz baribir sudda qatnashasiz zohidiyning odamlarga qo'yilayotgan ayblar orasida sizga gerain tiqishtirib militsiyaga ushlab berish holati ham bor bu haqda avval ham gaplashganmiz sizni o'sha yelim xalta keltirib bergan yigit bilan yuzlashtirishgan ha yuzlashtirishgan hammasini yozib qo'l qo'ydirib olishgan yana sarsongarchilik shartmikin bu gal sarson, sarson bo'lmaysiz atigi bir marta sudga kelib ketasiz xolos unaqa bo'lsa mayli faqat sizdan iltimos zohidiy suvdan quruq chiqib ketishiga yo'l qo'ymang xo'pmi men bu sohada qo'limdan kelgan hamma ishni qilyapman lekin nima lekin lekin baribir zohidiyga yengil jazo berilsa kerak pulning kuchimi yo'q shunchaki zohidiy o'zingiz ingi aytganingizdek judayam makkor odam ekan o'zini muhofaza qilish uchun hamma chorani ko'rgan gerain savdosiga zimdan rahbarlik qilgan bo'lsa ham bevosita qatnashmagan go'yoki u bu ishlardan mutlaqo bexabar bo'lgan qo'yingi shu gaplarga ishonib yuribsizmi menku ishonmayman lekin qarang afg'onistondan sotib olingan bir necha vagon mayiz gollandiyaga jo'natilyapti hammasi qonuniy hujjatlarga zohidiyning o'rinbosari qo'l qo'ygan ana shu vagon ichidan topilgan gerainni qo'lida ishlovchi gumashtalari biz qilganmiz xo'jayinning bu ishlardan mutlaqo xabari bo'lmagan deb turishibdi bunday holatda masalan siz qanday yo'l tutgan bo'lardingiz menga gerain tutqazgan yigitga ham zohidiy buyruq bermagan uning bu ishdan ham mutlaqo xabari bo'lmagan shunaqami shunaqa ustiga ustak ұстег, zohidiy aksincha sizni garov evaziga chiqarib olish uchun pul to'lashga rozi bo'lgan bilasizku bilaman buning sababini o'zingiz ham bilasiz ha lekin u sababni dilogga qo'shib bo'lmaydi garchi afifaxon kelib zohidiy menga shunaqa taklif bildirgandi deb tursa boshqa gap lekin siz buni xohlamaysiz keragi yo'q mayli qo'ying o'sha zohidiylar muqimxonovlar davrini surib yuraversin dedi subut alamli kinoya bilan e darvoqe eshitmadingizmi muqimxonovni dedi arslon nima bo'pti oqshom o'lgan nima qanaqa qilib ishonmay so'radi subut Siz u bizga yaxshi tanish bo'lgan uslub o'z uyida to'g'rirog'i marhum xotini manzura tursunovaning hovlisi yotog'ida gazdan zaharlangan yonida laylo ismli xizmatkor ayol ham bo'lgan o'tgan gal xotini zaharlanib bo'lganda biz o'sha xizmatkor ayoldan gumon qilgan edik lekin buni isbotlashning iloji bo'lmagandi endi xuddi shu usulda xizmatkor ham muqimxonovning o'zi ham yana baxtsiz hodisami bu gal shunday deb o'ylashga hamma asoslar bor darvoza ham uy eshiklari ham ichkaridan qurflangan tambalangan tashqaridan birov kirishining mutlaqo iloji bo'lmagan derazalar panjarali eshiklar temirdan ertalab shofyor kelib bir soat kutgan chiqavermagach gaz hidini sezib militsiyaga xabar qilgan militsiya darvoza va eshiklarni buzib ochishga majbur bo'lgan xullas qismatning o'zi hukm chiqarganga o'xshaydi o'tgan safar xizmatkor ayolni siz tergov qilganmidingiz ha men so'roq qilganman gumon bor edi lekin unga ayb qo'yishning iloji bo'lmadi ayol bir kun oldin javob so'rab ketgan o'shanda menda muqumxonov safarga ketishdan oldin mutlaqo chetdan boshqa bir odamni yollagan degan taxmin ham bor edi biroq muqumxovni tuzukroq so'roq qilishning iloji bo'lmadi uning qayerda ishlashini bilasiz ku shu tahlid bu taxminimga jiddiy e'tibor berilmay qolib ketdi muqimxonov o'sha ayol bilan bir to'shakda ekanmi ha lekin siz baribir baxtsiz hodisa yuz berganiga ishonmay turibsiz a yana qanaqadir gumoningiz taxminingiz bor shunday emasmi shunday bo'lgani bilan buning nima ahamiyati bor ahamiyati shundaki odamlarga haqiqatni aniqlab aytish kerak haqiqatni aniqlash va ayniqsa ochiq aytish hamisha ham oson kechavermaydi subut aka dedi arslon keling loqal aniqlashga urinib ko'raylik aytish aytmaslik ikkinchi masala bo'la qolsin maylimi mayli lekin qanday qilib siz menga o'sha laylo ismli ayolning so'roqnomasini va umuman u haqda bilgan aniqlagan narsalaringizni so'zlab bering keyin men sizga haqiqat qanaqaligini aytay arslon beixtiyor kulib yubordi siz menga yerning tayanch nuqtasini topib bering men uni teskari ag'darib beraman degan ekan bir afandi olim o'sha olim afandi emas jiddiy va buyuk arastu bo'lgan mayli janob arastu ishdan so'ng birga bir piyola choy ichamiz o'shanda gaplashaylik xo'pmi xo'p nechida bo'shaysiz sakkiz sakkiz yarimlarda juda soz soat to'qqizda prokuratura yaqinidagi zarafshon tamaddixonasida uchrashamiz kelishdikmi kelishdik kechki nonushta ustidagi suhbat asnosida arslon deyarli biron yangi gap aytgani yo'q faqat muqimxonov yana bo'ydoq bo'lib olgach keyingi paytlar bir necha bor xizmatkor almashtirgan so'ngra yana o'sha eski xizmatkorni chaqirgan chunki u bilan ilgaridan yaqin munosabatda bo'lgan degan gapi subutni o'ylantirdi kalavaning uchi mana shu yerda deb o'yladi u xo'sh endi haqiqatni ayting dedi oxirida arslon uni sizga yozib beraman o'qib baholaysiz dedi subut e bunaqa demaysizmi siz mening vaqtimni olib asaringizga fakt yig'ayotgan ekansiz-da. sizni qarang qarangu badiiy asarga yozavermaysizmi taxmin tavakkal qilib yo'q bu asar taxmin tavakkal emas haqqoniy asar bo'ladi dedi subut ishonch bilan hazillashdim subut aka bilaman siz faqat rostini yozasiz ochig'i namozshomgulingizni o'qib mardligingizga qoyil qoldim o'zingizni ham ayamagansiz bu voqea ham namozshomgulning davomiga kiradi unday bo'lsa qiziq narsa chiqadi ammo lekin mubolag'ani haddan oshirib yubormang Muqomxonov masalasida harnechok davlat idoralarida ishlagan odam to'g'ri aytasiz davlat idorasida ishlagan odam vijdonli halol elparvar bo'lishi kerak shu bois mas'ul idoraga ishga olishayotganda ming bitta chig'iriqdan elakdan o'tkazishadi biroq afsuski bir Muqomxonovga o'xshagan odamlar birda yarim kirib qoladi bas shunday ekan guruch ichidagi kurmaklarni fosh etib ular haqidagi bor gapni bo'yamay yashirmay aytishimiz zarur toki elu xalq taqdiri uchun mas'ul bo'lgan mo'tabar idoralarda bunday kaslar takror takror paydo bo'lmasin mayli ku lekin muqimxon sizni ishga joylab qo'ygani yaxshi esimda men arslonjon shakkok odam emasman qolaversa shaxsan o'zim muqimxonovdan aytarli bir yomonlik ko'rganim yo'q aksincha siz aytgandek meni bir necha marta ishga joylashtirgan lekin baribir ham biz vijdon ko'ziga tik qarashimiz harom bilan halolni farqlay olishimiz kerak qolaversa ulug' bir adib aytgani kabi muqimxonov singari odamlarning yomon harom yo'llardan yurishi bu ularning fojiasi baxtsizligi ana shu fojiani haqqoniy ko'rsatsang boshqalarga saboq bo'ladi mantiq kuchli hech qanday e'tirozga o'rin yo'q dedi arslon ular yarim tunda xayrlashishdi subut uyga kelib yana tongga qadar ko'z yumolmadi miyasida boya arslon unga u arslonga aytgan gaplar muqimxonovning <mukumkhanafni> o'limi bilan bog'liq voqeaning subut taxmin qilib qog'ozga tushirmoqchi bo'layotgan izohi yangi kun yakshanba edi shu bois ozroq uxlab soat to'qqizdan oshganda turdi yuvinib yengil nonushta qilgach yozishga o'tirdi al navbatdagi bobni insoniy bir achinish afsus Bunde, albatta, ki, va nadomat ila qadrdonimiz davribek muqumxonovning ayanchli qismatiga bahshida etamiz bunda subut sokin qalamidan foydalanamiz albatta eslatamizki subut yozgan voqeada hayot haqiqati va badiiy to'qima uyg'unlashgan shu bois voqeaning taxmin faraz hamda badiiy tasavvur asosiga qurilgan ishonish qiyin bo'lgan o'rinlari ham borligi shubhasiz buning uchun subutni ma'zur tutamiz zero muqimxon fojiasining asl manzarasi ma'no mohiyatini aniq ifodalashning endi sira ham iloji yo'q fojia ishtirokchilarining har ikkisi halok bo'lgan yigirma beshinchi laylo kutilmaganda kelib qoldi shanba kuni edi davrbek xatimaga tushlikni tayyorlab keyin ketarsan dedi laylo bu hafta kelmasligi kerak edi lekin u tong saharda keldi aksiga olib har safar darvoza qo'ng'irog'ini bosadigan odam bu gal kaliti bilan ochib yotoqxonaga tikka bostirib kirdi davrbek bilan xatima parquv to'shakda deyarli kiyimsiz achomlashib yotishardi hali quyosh ko'tarilmagan bois qorong'u edi laylo yotoqxona chirog'ini yoqib yubordi hatima voy o'lay deb sapchib turdi davrbek shirin uyquda ekan uyg'onib ketdi daf'atan hech narsaga tushunmay beixtiyor baqirib yubordi nima nima bo'ldi kim kirdi o'g'ri bosdimi ushla o'g'rini men o'g'ri emas dedi xotirjam lekin g'azabli tovushda laylo sizlar o'g'ri davrbek o'ziga keldi o'rnidan turib indamay teskari qarab kiyindi qo'rqma kiyinib ol bu o'zimizning odam dedi xatimaga o'zi kiyinib bo'lgach layloning yoniga kelib bilagidan ushlab qo'shni qo'shnixonaga olib chiqdi yur hovliga chiqaylik tushuntiraman laylo uni siltab tashladi sekin lekin qahr bilan yolg'onchi betayin odam ekansiz bevafo dedi sen sen meni ayblashga nima haqqing bor kimsan o'zi dedi davrbek qo'rqqan oldi musht ko'tarar qabilida Xali shunaqami dedi laylo uning ko'ziga tik qarab endi men haqsiz keraksiz bo'lib qoldimmi manzura opamni o'ldirish uyiga egalik qilish zarur bo'lganda men kerakli edim endi keraksiz bo'libmanda mayli mayli men ketdim endi nima qilishni o'zim bilaman davrbek qo'rqib ketdi shoshma laylo o'zingni bos azizam men qizishib ketdim tushun axir to'satdan uxlab yotgan joyingga bostirib kirishsa odam shoshib qolar ekan men senga hammasini tushuntiraman bu ayol moskvada partiya maktabida birga o'qigan kursdoshim shahrimizga mehmon bo'lib kelgan ekan o'n yildan beri ko'rishmagandim mastlik bilan bir bo'lib qoldida u bugun shu bugunoq jo'nab ketadi hozir ketadi keyin gaplashaylik xo'pmi laylo indamadi hovliga chiqib eshik yonidagi kursiga o'tirib yig'lab yubordi da. davrbek uning yelkasini siladi bu buo xatima kiyinib ichkaridan mo'raladi davrbek unga darvozani ko'rsatib chiqib chiqib ishora qildi xatima ketdi davrbek darvozani ichkaridan qulflab layloni belidan quchoqlab ichkariga boshladi laylo qachon qarshilik qilmasin davrbek uni quchoqlab o'pib yalinardi jonim azizam bir marta kechir umrimda birinchi marta shunaqa bo'lib qoldi ko'p ichgan ekanman ichkariga kirib yotib qolsam o'zi yechinib xonamga kiribdi xudo haqqi birga yotgan bo'lsam ham unga qo'limni tekkizganim yo'q o'zing yaxshi bilasan ku ko'p ichsam bo'lmay qolaman undan tashqari men yaxshi ko'rmagan ayol bilan yota olmayman buni ham bilarding ku shu gaplar barobarida u layloni boshqa xonaga o'zining avvalgi yo'tog'iga olib kirdi yelkasini silab o'pib yalab yulqab yechintirishga tushdi hozir yaxshilab ko'nglini olsam ko'rmaganday bo'lib ketadi deb o'yladi laylo uni keyingi ikki kun mobaynida ko'rmagan shu bois sog'inib ichikib kelgan edi u keyingi paytlar davrbek undan o'zini olib qochayotganligining sababini ko'ngildagiday erkalatib yayratolmayapman deb izohlagan shu safar avvalgi paytlardagidek hamma joyini uqalab bir rohat qildiraman degan ishtiyoqi bor de. edi boyagi ko'ngilsiz manzara uning g'azabini qo'zg'agan hatto o'sha tongda har ikkalovini ham to'shakda o'ldirib tashlashga tayyor esa da ishtiyoqi so'nmagan edi zero aytishlaricha g'azab ayrim kishilarda hirs g'alayonni yanada kuchaytirar emish shu bois u davrbekning harakatlariga avval yengilgina qarshilik ko'rsatgan bo'ldiyu keyin jingalak sochlaridan tortib boshini dirillagan yalang'och ko'kraklar ustiga bosib yig'ladi davrbek layloni butkul yechintirib krovat ustiga yotqizdi uning ustiga engashar ekan yuragi shuvillab ketdi ichi muzdek qoni sovuq shashtipas edi harchan urinmasin harchand layloni yalab yurqamasin o'zida unga nisbatan mayil uyg'otolmayotganini sezdi sezish barobarida qo'rqdi qo'rqish tufayli ishtiyoqi butkul so'nib ayolning quchog'idagi vujudini sovuq shilimshiq ter bosdi laylo boshda buni sezmadi o'z hissiyoti o'z shavqi bilan ovora bo'lib davrbekning sochlarini tortqiladi bo'ynidan ko'kraklardan o'pdi biroq bir necha soniyadan so'ng e qo'ying deb o'rindan turib ketdi salgina toliqqanman bu ishning ko'pligi kecha me'yordan ortiq ichganim tufayli biroq shoshma hozir o'zimga kelaman dedi u chalqancha yotib junjikayotgan yalang'och badani ustiga ko'rpani tortib lekin u hadeganda o'ziga kelmadi bundan asabiylashdi tushlikdan so'ng yotib uxlamoqchi asabini tinchlantirib hayotda unga birinchi marta pand bergan eng asosiy eng muhim qurolni jangga shaylamoqchi bo'ldi uxlolmadi battar asabiylashdi kechgacha nima qilarini bilmay yurdi badan tarbiya bilan shug'ullandi hammomning bo'gxonasiga kirib tanasini obdon qizdirdi nahotki belimning quvvatini butunlay sarflab qo'ygan bo'lsam degan shubha qo'rqinchli o'y ko'ksiga qadalib turar shu bois qorong'i tushgani sari davrbek ham vahimaga tushar agar urinishim behuda ketsa layloning ko'nglini xushlay olmasam chatoq bo'ladi deb o'ylardi ueajablanarlisi en eng kulgili va eng alam qiladigan jihati shunda ediki u boyagina to'shagidan turib ketgan xatimaning oppoq lorsillagan gavdasini ko'z o'ngiga keltirgan zahoti qoni qizib ishtiyoqi alangalana boshlar ammo layloning qo'lini ushlashi bilanoq qoni sovib shashti tushib ketardi nogahon padarlanat xatima issiq sovuq qilib ketganmi nima balo deb o'yladi chindan ham shunaqaga o'xshardi laylo ham endi buni yaqqol his qildi obdon ko'z yosh qildi suyuq ayollar bilan yuraverib kasal bo'lib qoldingizmi deb so'radi achinish bilan yo'q otdayman bugun shunchaki bo'lmayroq turibdi dedi davribek boyagi ayol bilan rostdan ham yotganingiz yo'qmi deb so'radi laylo yotganim yo'q dedi davrbek agar yotgan bo'lsam til tortmay o'lay deb qasam ichingchi dedi laylo davrbek ilgari bunaqa paytlarda bunaqa qasamlarning bir ikki chelagini tap tortmay ichib yuborar va bunday echki qasamlar unga chivin chaqqanchalik ham zarar yetkazmasdi negadir bu gal qo'rqdi qasam ichmadi sen meni sevasan-ku. qasam ichmasam ham ishonishing kerak dedi demak yotgansiz o'sha ayolni yaxshi ko'rib qolgansiz shuning uchun meni ko'nglingiz tortmayapti dedi laylo keyin bilag'onlik bilan qo'shimcha qildi odam ko'ngli tortmagan kishi bilan yotolmaydi men shuning uchun birinchi erimnikidan qochib ketganman yaxshi ko'rmagan odam bilan yashashdan ko'ra o'lgan yaxshi deganman shuning uchun siz ham o'zingizni qiynamang agar meni ko'nglingiz tortmayotgan bo'lsa men xafa bo'lmayman rostini aytavering agar ket desangiz taqdirga tan berib ketaveraman dedi davrbek ayolning ko'zlariga qaradi samimiy gapirayotirmi yoki makkorlik qilyaptimi deb o'yladi layloning ko'zlarida chuqur bir hasrat mun ko'rdi rostdan ham taqdirga tan berganga o'xshaydi lekin birdaniga ge aytmaslik kerak deb o'yladi bilasanmi laylo azizam men seni chindan ham yaxshi ko'raman uylanishga ham tayyorman lekin odamlarda shubha ortiqcha gapsiz tug'ilmasligi uchun yana hech bo'lmaganda besh olti oy sabr qilishga to'g'ri keladi senga har hafta kelavermagin deganimning sababi ham shu rozi bo'lsang hozir yotib uxlaylik ertaga yakshanba maza qilib birga dam olamiz indin ertalab turib ketsang hammasi joyiga tushgach o'zim borib seni olib kelaman ma'qulmi laylo indamadi mayli ham yo'q ham demadi u hammasini tushungandi chiqib ketdi o'zining hovli etagidagi hujrasiga borib yotdi ertalab vaqtli turib nonushta tayyorladi ro'zg'or yumushlarini indamaygina bajarib yurdi davrbek layloning sukutini rizolik alomati deb tushundi shu bois ancha osoyishta uxlab bir qadar tiniqib turdi tushlikdan so'ng chiqib bozorlik <laughs> qilib keldi bu oqshom obdon xursand qilamanda keyin xayrlashaman uch to'rt oy o'tgach sovib ko'nikib ketadi boshqa biron ish topsa butunlay unutib yuboradi axir o'ziyam ko'rib turibdiku iqim suymayotganini deb o'yladi kechqurungi osh qilishdi davrbek kechagidaqa mag'lubiyatga uchramaslik uchun to'yib konyak ichdi ustidan tanish do'xtir yozib bergan xab yutdi xayriyat bu safar quroli pand bermadi nayzasi sinmadi laylo ham ancha ichgandi o'zini hissizdek ko'rsatishga tuyg'ularini oshkor etmaslikka harchan urinayotgan bo'lsa da davrbek uning rohatlanayotganini sezdi qalay yaxshimi deb so'radi laylo yana indamadi chuqur uh tortdi birpasdan so'ng nahotki bu oxirgi visol oqshomimiz bo'lsa deb so'radi davrbek aka akajon iltimos meni tashlab ketmang men sizga kerak bo'lsa jonimni ham beraman deb yig'lab yalindi davribek esa yana kechagi gapni takrorladi vaqt kelsa albatta birga bo'lamiz dedi laylo esa davrbek bugun u bilan o'zini majburlab ichkilik dori yordamida qo'shilganini ko'rdi shu bois u vaqt endi hech qachon kelmasligini yaqqol anglab turardi mayli endi yotib uxlang ertaga ishga borishingiz kerak dedi u davrbekka sen ham yot barvaqt turib ketasan ku dedi davrbek ha endi uxlaylik dedi laylo chiroqni o'chirar ekan men o'zimning xonamga borib yota qolay maylimi mayli dedi davribek va ichkilik hamda dori kuchi bilan qilingan zo'raki ishrat tufayli azbaroyi toliqqani bois tez uyquga ketdi laylo uxlamadi boshi qattiq og'rir yuragi qisilar nima qilishini bilmay hujrasida u yoqdan bu yoqqa yurar goh kular goh yig'lar goh og'ir nuqtaga tikilganicha qotib o'tirib qolar keyin nogahon o'rnidan turib hovliga chiqar davrbek yotgan xonaga kirar uning qattiq uxlayotganini ko'rib qaytib chiqib ketar hujrasiga borar yana davrbekning yotog'iga kelib qorong'ida uning yuziga termulib termulib qaytib chiqib ketardi bir mahal u nima qilayotganini o'zi ham bilmay oshxonaga kirdi kichik oshxona davrbek uxlayotgan yotoqxonaning ro'parasida joylashgan edi sho'rlik manzuraxon tabiatdan xo'ran bo'lgani bois tunda ochiqib qolsam uzoqqa chopib yurmayin deb shunaqa qilgan ovqat tezroq issin degan maqsadda italyancha kuchli gaz plitasi qo'ydirgan laylo o'shaning yoniga keldi plitaning hamma muruvvatlarini burab gazni ochdi duxovkaning eshikchasini ham ochdi so'ngra oshxona va yotoqxona eshiklarini lang ochib dahlizga chiqadigan eshikni zich bekitdi ikki uch daqiqa kalovlanib turgach yotoqxonaga kirdi yechindi davrbekning yoniga kirib yotdi uni mahkam quchoqlab oldi davrbek uyqusirab keldingmi deb so'radi ha keldim butunlay keldim dedi shivirlab laylo ko'p o'tmay gaz hidi elitib ikkalasi ham hushidan ketishdi shu o'rinda soddadil o'quvchim endi muqimxonov qazo qildi shekilli deb o'ylayotgan bo'lsa ajab emas biz ham shunday fikrda edik lekin erta bilan uni ishga olib ketish uchun kelgan shofyor yigit bir soatcha kutgach darvoza qo'ng'irog'ini ustma ust bosadi javob bo'lmagach hayratlanadi ichkaridan chiqayotgan qo'lansa hid ko'ngliga shubha soladi darhol militsiyaga tez yordamga xabar beradi militsiya xodimlari yetib kelishib devordan oshib ichkariga kirishadi ichkayu davribekni hovlida shundoqqina uy eshigidan chiqqan joyda cho'zilib yotgan holatda ko'rishadi laylo esa ichkarida yotoqxonadagi kravat ustida tirishib qolgan edi dastlab militsiya xodimlari har ikkisini o'lgan deb xulosa qilishadi chunki ikkalasining ham yuragi urushdan to'xtagandi odatdagidek sal kechroq kelgan tez yordam sun'iy nafas oldirib to'g'ridan to'g'ri yuragiga ukol qilib tiriltirishga urinishadi reanimatsiya mashinasiga solib shoshilinch tibbiy yordam markaziga olib ketishadi shu kuniyoq shaharda muqimxonov xizmatkor ayol bilan to'shakda gazdan zaharlanib o'libdi degan mish Müş mish tarqaldi aslida esa laylo o'lganu davrbek tirik qolgandi u klinik o'lim holatida bo'lgan tez yordam ekspertizaga olib ketayotgan paytda militsiya axborotnomasiga ham o'ldi degan xabar berib yuborilgan muqimxonovning klinik o'lim holatida ekani ekspertizaga olib borilgan paytda ayon bo'lgan kechga yaqin u tiriltirilgan u o'n besh kunga qolmay tuzalib chiqadi chiqqan zahoti uni yuqoriga chaqirishib qaysidir bir viloyatga qaysidir bir rahbarga o'rinbosar qilib jo'natib yuborishadi muqimxonov tirik ekan deydi saharda qo'ng'iroq qilib arslon uzr sizni aldabman men uning o'lganiga ishonmagan edim deydi subut yigirma oltinchi odatda aksariyat sarguzasht asarlarning birinchi yoki so'nggi bobi o'rningizdan turing sud kelyapti deb boshlanadi chunki bu ala allanechuk vahimalilik sirlilik bag'ishlaydi sobut sokin ham shahar sudining majlisxonasiga kirib borar ekan xayoliga nomozshomgul asarining ikkinchi qismini xuddi shu so'zlar bilan yakunlayman degan fikrda edi lekin sud kotibi e'lon qilgan mana bu xabar uning fikrini o'zgartirib yubordi ko'rilayotgan jinoyat ishida yangi holatlar paydo bo'lganligi sababli sud majlisi kechiktiriladi ushbu jinoyat ishining ipidan ignasigacha xabardor bo'lgan subut unda qanaqa yangi holatlar paydo bo'lishi mumkinligini ham taxminan biladi binobaren xayoliga kelgan fikrdan hayajonlanib ketdi demak uni olib kelishgan yoki o'zi keldimi harqalay u shu yerda agar chindan ham yanglishmayotgan bo'lsam bugun erta meni ham yana chaqirsa u bilan yuzlashtirishsa kerak subut afifani nazarda tutayotgan edi xu o'sha u bahor oqshomi abdu bilan tasodifiy uchrashuv va mufassal og'riqli suhbatdan so'ng imkoni bo'lsa afifa sudga kelgani hamma narsani aniqlashtirib o'rinsiz savoli taxminlarga chek qo'ygani ma'qul deb o'ylar edi arslon keyinroq uni umidvor ham qildi izlashyapti yaqin orada topib olib kelishadi deb lekin bu orada sud boshlanishi haqida xabar topdi demak topisholmabdi deb o'yladi Subut arslon orqali tergov chog'ida abdusamadovning gunohini yengillatishga yordam berishi mumkin bo'lgan ko'pdan ko'p holatlar ochilganidan xabardor edi hatto zohidiy ham abdiga xorijdagi bankdan pul olish uchun soxta chek yozib berib aldagan bo'lsa da yuzlashtirish chog'ida o'sha nomardligini yuvishga harakat qilgan abdusamadov o'sha tunda solim mamarasulovni o'ldirmoqchi emasdi solimni jinoyat ustida qo'lga olib militsiyaga topshirmoqchi edi lekin soli unga tashlanib o'ldirmoqchi bo'lgani bois o'zini himoya qilish uchun otishga majbur bo'ldi deb guvohlik berdi pi'ini yorgan bu odamning ayyorligiga abdi ham qoyil qolgan chunki solini ushlab militsiyaga topshirmoqchi edim degan gap uning yetti uxlab tushiga kirmagan sirayam xayoliga kelmagan edi bundan buyog'iga shunaqa deb tur uka dedi zohidiy shunday deb tursang inshoolloh qutulib ketasan mening senga yordamim shu bo'lsin bu yağıge, tursen, Bo yordamingiz uchun rahmatu lekin baribir o'shanda nomardlik qildingiz degan abdu zohidiy kulgan e uka xafa bo'lma bu pul qurg'ur odamning jigaridan yasalgan uni gohida so'nggi nafasingda hatto tuqqan bolangga ham ravo ko'rolmaysan debdi keyin u arslonga qarab birovning puli birovga hech qachon vafo qilmaydi buni ukamiz davribek muqimxonovning qismatidan ham bilsa bo'ladi degan bu bilan u muqimxonovni katta ishlarga men pul sarflab ko'targan edim demoqchi deya izohladi arslon so'ngra subut uchun g'oyat qiziqarli bo'lgan boshqa gapni ham aytdi men undan unaqa bo'lsa nega falon pul turadigan dang'illama hovli joyni ko'zingizni chirt yumib muqimxonovga hadya etib yubordingiz deb so'radim shunda u g'alati gaplarni aytgan men muqimxonovga sarflagan pullarimning doimo bir so'm 2 so'm bo'lib qaytishiga harakat qilganman va shunga erishganman ham hovli joyi esa u avvalo meniki emasdi. birovning shoshilinchda arzon garov sotib ketishga majbur bo'lgan mulki edi uning menga nasib qilmasligini bilardim qolaversa men yana shuni bilamanki asl mol mulk baribir bir kunmas bir kun o'zining haqiqiy egasiga qaytadi u to'g'ri aytibdi dedi kulib sobit hovli chindan ham egasiga qaytdi arslon tushunmadi qanaqa qilib axir unda siz yashayapsizku şey men qarzga turibman agar vaqti kelib qarzni uzolmasam qaytarib berishga to'g'ri keladi bekor aytibsiz dedi arslon hovli qonunan afifa zokirovaning nomida uning roziligisiz hech kim qaytarib ola olmaydi afifa yo'q ku keladi olib kelamiz ertami kechmi darvoqe bashoratlarimiz esingizdami hozir bashorat haqida emas bugungi aniq gaplar haqida gaplashaylik mana endi subut o'yladiki arslon aytganidek afifani olib kelishgan va nasib etsa bu abdining oqlanishida muhim rol o'ynashi kerak keyin hayron bo'ldi nega u afifadan ko'ra abdini ko'proq o'ylayapti to'g'rog'i nega afifa uning uchun qanaqadir ikkinchi darajali odam bo'lib tuyulayapti? undan ko'ngli qoldimi buning sababi nima tunov kuni shahina xonim achchiq ustida aytib ketgan gaplarmi hah ha, deya qo'l siltadi subut o'sha manjalaqining o'zi nimayu gapi nima shahina deganlari pul uchun odam sotib imonu nomus sotib yurgan fosiqa bir maxluqda qo'y shu nahs bosgan kimsaning gapini ham o'zini ham o'ylab o'tirma subot so, o'zini boshqa fikrlar bilan chalg'itishga urindi davribek muqumxonov hayotidagi keskin burilish xususida arslon bilan gapirishgan gaplarini esladi qarang a dedi hayrat bilan arslon yonida yotgan ayol tarrakdek qotib o'lib qolganu bu odam yana tirik klinik o'lim holatida bo'la turib yana tegirmondan butun chiqqanini ayting muqumxonovga o'xshaganlar osonlikcha jon bermaydi dedi subut agar ular sal narsaga o'laversa hayotning qizig'i qoladimi darvoqe sizlar uni yana tergov qilishlaringiz kerak emasmi ma? bir hovlining o'zida avval xotini keyin xizmatkori aynan bir xil usulda o'ldirildiyu bu sohibi karomat nuqul tirik qoladi tekshirishdi gazni xizmatkor ayol ochgan chamasi u o'zini ham muqumxonovni ham o'ldirmoqchi bo'lgan sababi ham ayon muqumxonov o'sha xizmatkor ayol bilan xushtorlik qilib yurgan keyingi paytda esa undan bezor bo'lib ishdan bo'shatmoqchi bo'lgan ekan ish yopildi muqumxonov uzoq bir tumanga badarg'a etib yuborildi shu bilan uning siyosat osmondagi parvozi o'z nihoyasiga yetdi yana bir kun oq minib g'olibona qaytib kelmasmikan ishqilib dedi subur kelmaydi endi uzoqlashib ketdi